Turkiyadagi o'tkazish bekatida portlash sodir bo'ldi. AQShda meteor bo'roni inson o'limiga sabab bo'ldi. Germaniyada terakt uyushtirishga harakat qilgan odam qo'lga olindi. Turkiyaning janubi-sharq tomonidagi o'tkazish bekatida portlash sodir bo'ldi. Hukumat vakillarining so'zlariga ko'ra, yuk mashinasiga ortilgan 5 tonnalik portlovchi moddadan foydalanilgan. Voqeada 18 kishi halok bo'lib, 30 ga yaqini jarohatlangan. Portlash Iroq bilan Eron chegarasidagi tog'li hududda bo'lgan. U yerni kurd isyonchilar nazorat qiladi. Hozirda portlash kim tomonidan uyushtirilgani noma'lum. Hech qaysi terroristik guruh voqeani tan olmagan. Tartib soqchilari portlash bo'lishidan oldin bir necha marta otishuv bo'lganini aytishmoqda. Hozir tekshiruv ishlari boshlandi. AQShning bir necha shtatlarini qoplagan meteor to'foni 16 kishining umriga zomin bo'ldi. Bu vaqtgacha 10 ga yetmagan qurbonlar to'g'risida xabar qilingan edi. Shiddatli yomg'ir bilan kelgan bo'ron sababli Shimoliy Karolina shtatini suv qoplab, vayronalarga sabab bo'ldi. O'tgan dam olish kunlari tabiiy ofatni oldini olish maqsadida sohilga yaqin joylardan millionlagan yashovchilar xavfsiz joylarga ko'chirilgan edi. Hozirgi kunda bir necha aholi istiqomat qiluvchi joylar elektr energiyasiz qoldi. Germaniyadagi maxsus antiterror operatsiyasi davomida Xemnitsa shahrida terakt uyushtirishga harakat qilgan kishi qo'lga olindi. Tartib soqchilarining so'zlariga ko'ra, qo'lga olingan gumondor bu vaqtgacha bir necha terroristik aktlarda ayblanib, hukumatdan yashirinib yurgan suriyalik fuqaroning sherigi bo'lishi mumkin. Uning uyi tintuv qilingan vaqtda bir necha gram portlovchi moddalar topilgan. Qo'lga olish operatsiyasida politsiya kuch ishlatishga majbur bo'lgan. Hozirda qo'lga olingan kishi tergov qilinib, tekshiruv ishlari davom etmoqda. Gaitini qoplagan meteor quyoni kamida 340 kishining umriga zomin bo'ldi. Minglagan yashovchilar turar joylarini tashlab ketishga majbur bo'ldilar. Ayni damda jarohat olganlarning soni ortmoqda. Sud departamenti jabrlangan aholiga Qizil xoch jamiyat vakillari yordam berishmoqda. Биздин эсеп боюнча 238 киши каза болду. Андан сырткары 30 миңден ашуун эл убактылуу баш калкалоочу жайларга көчүрүлгөн. Jabrlanganlar uchun maxsus lagerlar tayyorlandi, ammo ichimlik suvi, taomlar va dori-darmonlar yetishsiz. O'g'lim ekozga dori kerak. 3 kun bo'ldi, hech qanday yordam yo'q. Butimni qo'qistatib olganman. O'g'limda o'rib chatat. Dominikan Respublikasida yana 4 kishi halok bo'lgani aniqlandi. Shu vaqtda quyun AQShning bir necha shtatlari tomon yo'nalib, millionlagan yashovchilar turar joylarini tashlab, xavfsiz joylarga ko'chib ketishmoqda. 10 yil mobaynida bunday kuchli shamol yuz bermaganligiga mutaxassislar tinchsizlanishmoqda. Meteor quyuni Florida shtatiga jiddiy xavf yaratmoqda. Suv toshqini va yer ko'chkilari yurishi mumkin deya ta'kidlashmoqda.